Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari, YouTube ishqibozlari. Sizlarga o'z ishxonamizdan mana bunday ko'rinishda 2,5 ga 3 joyga tushadigan 240 ga 290 bo'lgan korona fasonli so'rimizni tanishtiramiz. Xo'p, bizni manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Shahand qishlog'idanmiz. Xo'p, kimga mana shunaqa so'rilar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Har xil turidan bor bizda. Xo'p, bunimizni oyoqlari yong'oq bo'ladi. Mana bu oyoqlari yong'oq. Xo'p, qolgan yerlari sasnali, dilali, koronali fasonimiz bo'ladi. Xo'p, balonlarigacha bor mana. Oldi bo'g'izlarigacha korona bo'lgan. Ko'rishlaring mumkin. Albatta videoda oladigan odam erinmay ko'radi, shuning uchun men ham erinmay ko'rsatyapman. Hop, taglari, balkalari bor mana. Lagalari mustahkamidan tashlangan. Las bu yig'mali bo'ladi. Buni poltaxtasi kalitli bo'ladi. Hop. Narx-navosi shu turishi vodiy bo'ylab hop 6 million 700 ming so'mga chiqarib beramiz, dastavkasi, ustanovkasi bilan. Qolgan yerlarga 500 ming so'm qo'shilib qoladi. Misol perval u yog'iga o'tsa 6 million 700 ming so'm so'rimizni narxi. Mana bu yerlari ham 4,5 lik taxtadan chiqqan baquvvat bo'ladi. Mustahkamligi ham yaxshi. 6 million 700 ming so'm ichida vodiy ichi dastavkasi, ustanovkalari ham bor. Balonlari bilan birgalikda bo'ladi. Yetalab yursangiz bo'ladi. Bu yog'i tormiz lekin. Chiqadi. Xo'p, videolarimiz manfaatli bo'layotgan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab, tanish bilishlarga uzatib qo'ysalaring yaxshi bo'ladi. So'rlarimiz. Xo'p, va bundan tashqari bizda xo'p, mana bunday Atirgul 3 modeli. Mana ko'rishlaring mumkin. Atirgul 3. Atirgul 1 bor, 2 bor, bu 3-chisi bu. Tepa bo'g'izlari 25 lik bo'ladi, razmeri 2,5 ga 3 joyga tushadi, 240 ga 290 chiqadi metrga chiqishi. Shunday. Oyoqlari yong'oq, qolgan yerlari sasna material bo'ladi mana. Oldilarigacha, bu tomonlarigacha mana gitara oyoqli, yonlarida ham gitaralari bor mana. Naqshlari juda ham bejirim chiqqan bu ham. Va bizda yana 2 million so'mdan ham so'rimiz bor. Hozir unda nalichida tayyor yo'q, u ham bo'lyapti xudo xolasa. Do'lanali aksiyaga tushgan 2 million so'mlik so'rimiz ham bor. Xo'p, bu Atirgul 3 modelimizning narxi vodiy bo'ylab 7 million 500 ming so'mga dastavkasi, ustanovkasi bilan qilib beramiz. Shunday, balonlari bilan birgalikda. Qolgan yerlarga 8 million so'mga yetib boradi shu so'rimiz. Orqa tomonlarini ham ko'rinish. Xo'p, pastda nomer bo'ladi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.